Prezidentimiz Islom Karimovning g'oyasi va tashabbusi asosida barpo etilgan ushbu muzey Amir Temur va Temuriylar davrida ilm-fan, ma'rif va madaniyat naqadar yuksak bo'lganiga guvohlik berishi bilan birga millatimizning tarixiy yutuqlari va betakror an'analari asosida yosh avlodni vatanga cheksiz muhabbat va sadoqat ruhida tarbiyalash bobida bemisil ahamiyatga molik. Ushbu moziygoh davlatchiligimiz tarixining eng muhim halqasi bo'lgan Amir Temur va Temuriylar davri haqida xolis va haqqoniy axborot beradi. Ekspozitsiyalar zalining ikkinchi qavatida tarixiy manbalarga asoslanib tuzilgan Amir Temur va Temuriylar shajarasi mavjud. Sohibqironning otasi Amir Tarag'ay Barlos urug'ining zabardast beklaridan sanalgan. Onasi Takina Xotun ham nufuzli oiladan edi. Amir Temur aql zakovatining teranligi bilan bolaligidanoq alohida ajralib turgan. U kichkinaligidan ilmga oshno bo'ldi. Harbiy san'atni o'zlashtirdi va ma'naviy yetuklikka intildi. Keyinchalik o'zi barpo etgan davlatning kuch-qudratini har tomonlama mustahkamlab, uning shuhratini butun jahonga yoydi. Buyuk saltanatga hukmdor bo'lib, millatlar va xalqlarni birlashtirdi, el yurtni ulug' ishlarga ruhlantirdi. Amir Temurning 4 o'g'li va 2 qizi bo'lgan. O'g'illari Muhammad Jahongir Mirzo, Umar Shayx Mirzo, Miron Shoh Mirzo, Shohruh Mirzo. Qizlari Og'a Begixonim va Sulton Baxt Begim. Amir Temur va Temuriylar 1370 yildan 1507 yilgacha hukmronlik qildilar. Temuriylar sulolasi davomiyligi jami 488 yilni tashkil etadi. Sohibqiron avlodining ro'yxati hozir 193 nafarga yetdi. Bular Jahongir Mirzo va uning avlodiga mansub 16 nafar shahzoda, Umar Shayx va uning avlodiga mansub 35 shahzoda, Miron Shoh va Boburiylar avlodlari bo'lgan 96 shahzoda, Shohruh va uning avlodiga mansub 44 shahzoda, Og'a Begixonim va uning avlodiga mansub 1 shahzoda. Amir Temurning to'ng'ich o'g'li Jahongir Mirzo 1356 yilda tug'ilgan. U otasi Amir Temurga o'xshab bir so'zli, qat'iyatli va jasur bo'lgan. Yosh bo'lishiga qaramay, harbiy ilmdan yaxshi xabardor bo'lib, ulkan jangovar qismlarga mohirona boshchilik qilgan. Jahongir 1376 yilda navbatdagi harbiy safardan qaytib, shamollashdan vafot etgan. Umar Shayx Mirzo Amir Temurning ikkinchi o'g'li bo'lib, 1356 yilda tug'ilgan. Yoshligidanoq harbiy ishlarda iqtidori baland bo'lib, mohir chavandoz va tolmas jangchi edi. Umar Shayx Mirzodan 6 o'g'il qolgan. Miron Shoh Mirzo Sohibqironning 3-chi o'g'li 1366 yilda tug'ilgan. Amir Temur 1393 yilda Miron Shohga saltanatning bir qismini idora etish vazifasini yuklagan. Miron Shohdan 6 o'g'il tug'ilgan. Shohruh Mirzo Amir Temurning 4-chi o'g'li. U 1377 yilda tug'ilgan va saroy mulk xonimning qo'lida tarbiyalangan. Keyin 20 yoshigacha otasining yonida bo'lib,
harbiy yurishlarida faol qatnashgan. 1409 yilda Shohruh Mirzo Samarqand taxtiga o'tirgan, keyin esa Movarounnahr hukmdorligini to'ng'ich o'g'li Mirzo Ulug'bekka topshirgan. Amir Temur farzandlari va nabiralarining tarbiyasiga katta e'tibor qaratgan. Ayniqsa nabiralarini eng ilg'or olimlar va donishmandlarning tarbiyasiga bergan edi. Ilm fan va madaniyat ahliga homiylik qilish Temuriylar uchun avloddan avlodga o'tuvchi oilaviy bir an'anaga aylanib qoldi. Ana shu an'ananing eng ko'zga ko'ringan davomchilaridan biri Amir Temurning suyukli nabirasi Ulug'bek edi. Mirzo Ulug'bek bobosidan keyin Samarqandda 40 yil hukmronlik qildi. U saltanat qudratiga qudrat qo'shish bilan birga ilm ma'rifatni rivojlantirishga ulkan kuch va mehnat sarfladi. Ulug'bek davrida Samarqand Sharqning eng gullagan madaniyat o'chog'iga aylandi. 1417-1430 yillarda Ulug'bek Samarqanddagi Registon maydonida ulkan madrasa, xonaqohlar qurdirdi. Bu binolardan bizgacha saqlanib qolgan madrasaning maketi muzey ekspozitsiyasidan o'rin olgan. Madrasaga Ulug'bek Sharqning eng yirik olimlarini mudarris sifatida ishga jalb qilgan. Bosh mudarris etib o'sha davrning atoqli allomasi Shamsuddin Xavofiyni tayinlagan. G'iyosiddin Koshi, Qozizoda Rumiy, Ali Qushchi kabi olimlar bilan birga Ulug'bekning o'zi ham madrasada saboq bergan. Ulug'bek madrasasi 15-chi asrda Yevropada Samarqand akademiyasi sifatida tanilgan. Ekspozitsiyada Ulug'bek zamonida qurilgan binolarning eng ulug'i rasadxonaning maketi ham ko'rsatilgan. Mirzo Ulug'bek astronomik doimiyliklar miqdoriga oydinlik kiritish, yulduzlar joylashuvini aniq o'lchash maqsadida 15-chi asr uchun bemisil bo'lgan inshoot rasadxona qurdirgan. O'ta noyob va mukammal astronomik jihoz qo'sh yoyli devoriy kvadrantni ixtiro qildi. Rasadxona bilan madrasaning uzviy faoliyati Ulug'bekning ilmiy maktabini tashkil etgan hamda astronomiya va matematika fanlarini yanada yuqori pog'onalarga ko'targan. Rasadxona Samarqand shimolidan Obirahmat arig'i bo'yidagi Ko'hak tepaligi bag'riga qurilgan. Bino 3 qavatli, silindrik shaklda bo'lib, aylanasi 46 metr, balandligi 30 metr bo'lgan. Rasadxona asosini ulkan sekstant tashkil qilgan. Undagi meridian yoyining radiusi 40 metr u 20 santimetr bo'lgan. Bosh teleskop yoyining uzunligi 63 metr u 14 santimetrga teng bo'lgan. Jahon kutubxonalaridan o'rin olgan Zij asari shu yerda yaratilgan. Bu asar Zijiy Ulug'bek, Zijiy Jadidiy Ko'ragoniy nomlari bilan ham ma'lum. U Samarqand rasadxonasidagi ko'p yillik mashaqqatli mehnatning mahsuli. Jami 430 sahifani tashkil etuvchi Zijning yulduzlar jadvalidan 1018ta yulduz o'rin olgan. Bu rang tasvir asari Mirzo Ulug'bek va Ali Qushchi rasadxonada deb nomlanadi. Markazda Mirzo Ulug'bek sevimli shogirdi Ali Qushchi bilan tasvirlangan. Ulug'bek Ali Qushchini o'z farzandidek ko'rgan. Zij asarini yozishda uning yordamiga tayangan. Rasadxonada juda ko'p olimlar, shu jumladan Qozizoda Rumiy va G'iyosiddin Koshiylar ilmiy izlanish olib borishgan. Asarda qo'sh yoyli devoriy kvadrant, yulduzlar globusi va kutubxona tasvirlangan. Rasadxona ichidagi kutubxonada
150 mingdan ortiq kitob saqlangan. Rasadxonaning ichki ko'rinishi juda chiroyli bo'lgan. Devorlari betakror bezakli, islimiy naqshlardan iborat edi. Zahiriddin Muhammad Bobur portreti. Bobur Temuriylar sulolasining eng yorqin vakillaridan biri, davlat arbobi, benazir sarkarda, ulkan shoir, tarixchi va olimdir. U buyuk Boburiylar sulolasiga asos soldi. Ekspozitsiyadan Boburning shoh asari Boburnomaning nashri ham o'rin olgan. Bobur va Boburiylar tomonidan Hindistonda bir-biridan go'zal me'moriy obidalar barpo etildi. Shubhasiz ular orasidagi durdona Agradagi Toj Mahal maqbarasidir. Muzey ekspozitsiyasidan Toj Mahal maqbarasi maketi o'rin olgan. Maqbara Shoh Jahonning buyrug'iga binoan uning umr yo'ldoshi Mumtoz Mahal begim, ya'ni Arjumand Banuga atab qurdirilgan. Maqbarani qurishda Samarqand va Buxorodagi eng yaxshi ustalar ishtirok etganlar. Temuriylar tarixi davlat muzeyidagi rang tasvir asarlari kolleksiyasidagi kartinalar 50tadan ortiqdir. Muzey fondidagi noyob rang tasvir asarlardan biri Amir Temur portretidir. Unda sohibqiron sarkarda qiyofasida gavdalangan. Boshiga oltin toj kiygan Amir Temur qo'llarini qilichga qo'ygan holda nigohini bir nuqtaga qadagan ko'yi jiddiy xayol og'ushida taxtda o'tiribdi. Yuzi bug'doy rangli, qosh ko'zlari tim qora. Peshonasi va yuzlaridagi chiziqlar, oq oralagan mo'ylabi Amir Temurning yoshi ulug'ligini ko'rsatsa-da, uning tetik va baquvvat ekanligi asarda yaqqol sezilib turadi. Taxtning bir tarafida quyoshdek nur sochayotgan jilvador qadimiy Samarqand me'morchiligi ko'rinishlari aks etgan. Beixtiyor sohibqiron aytgan kuch qudratimizga shubha bilan qaraydigan bo'lsang, biz qurdirgan binolarga boq degan so'zlar yodga tushadi. Muzey ekspozitsiyasida buyuk Ipak yo'lining xaritasi ham ko'rsatilgan. Ipak yo'li Xitoyning qadimgi markazi Siandan boshlangan va miloddan avvalgi 2-chi asrdan boshlab hozirgi O'zbekiston hududida o'tgan. Buyuk Ipak yo'lining uzunligi 12 ming chaqirimni tashkil qilgan. 14-chi asr oxiri, 15-chi asrda Amir Temur va Temuriylar davlatining o'zagi bo'lgan Movarounnahrni Yevropa, Yaqin Sharq va Uzoq Sharq mamlakatlari bilan ko'plab karvon yo'llari bog'lab turgan. Buyuk davlat arbobi va mohir diplomat sifatida Amir Temur o'z saltanatining taraqqiyotida mamlakatlar o'rtasidagi hamkorlik, bordi-keldilar va savdo-sotiq aloqalari asosiy o'rin tutishini juda yaxshi bilgan. Xitoy sarhadlaridan O'rta Yer dengizi sohillarigacha, Dashti Qipchoqdan Arabistongacha cho'zilgan ulkan saltanatni barpo etgan sohibqiron avvalo buyuk Ipak yo'lining karvon yo'nalishlarini bosqinchilar hujumidan muhofaza qildi. Buyuk Ipak yo'lining yopilib qolgan tarmoqlarini qayta tikladi. Movarounnahrga turli mamlakatlardan sarmoya va savdo-sotiq mollari kela boshladi. Savdo va diplomatiya munosabatlarini kengaytirish maqsadida Amir Temur karvon yo'llarini obodonlashtirdi. Karvon saroylar barpo etdi. Temur davlatining barcha hududlarida qattiq intizomga bo'ysundirilgan aniq va tezkor yo'l aloqa xizmati joriy qilingandi. Aytish mumkinki, bunday xizmat turi Amir Temur va Temuriylar davlatini yanada taraqqiy etishiga olib keldi. Karvon yo'llari orqali Movarounnahrga
ipak, qog'oz, ovchi qushlar, chinni idishlar, zeb-ziynat buyumlari, qimmatbaho toshlar, dorivorlar. Siz barcha hududlarda yagon ekspozitsiyaning keyingi qismida ana shu haqiqatning yorqin isbotlaridan ayrimlari. Surxondaryodagi miloddan avvalgi 2-chi mingyillikka mansub Sopolli tepa va Jarqo'ton topilmalari. Milodiy 1-chi asrga oid Dalvarzin tepa oltin buyumlari. Afrosiyob va Toshkentdan topilgan 10-chi, 11-chi asrga oid sopol idishlar.